Assalomu alaykum, ekonom ishqiboz obunachilari. Xo'p, navbatdagi pechkalarimiz o'sha aytib o'tayotganimizdek hid chiqarmas, tutamas, 7 kilo ko'mir bilan 12 soat yonadigan pechkamiz bo'ladi. Xo'p, listlari uchli bo'ladi, ichki sistemalari двойной bo'ladi, o't yonadigan joyga двойной qoplangan bo'ladi, cho'yanli bo'ladi. Xo'p, tozalaydigan narsalari bo'ladi, kuldoni bo'ladi, undan tashqari заслонка si bo'ladi. Xo'p, do'stlar, undan tashqari yana bitta yangilik qilib qo'yilgan. Xo'p, gibrid котельный pechkamiz bo'ladi. Buni ham ventilyatorlari и past baland qiladigan pechkalarimiz bo'ladi. Eng zo'ri, eng zo'ri, undan ham yangilik qilib qo'yilgani, bunaqa yangilik qilib qo'yilgan, do'stlar. Mana ko'rib o'tsalaring bo'ladi. Ekonom pechkamizni yangiligi 3 xona, 4 xona uyga bemalol yetadigan котельный varianti bo'ladi. Buni ham, xo'p, bunimizni расход i 20 kilodan 25 kilogacha расход qiladi. Listlari o'sha aytib o'tganimizdek uchli bo'ladi, turba sistema bo'ladi. Tay tevasi ham turba sistema bo'ladi. Buni atroflarida ham suv aylanib bemalol isiydigan bo'ladi. Oldi tomonida ham suv aylanadigan bo'ladi. Kuldoni, заслонка si, nagar tozalaydigan narsasi bo'ladi. Xo'p, каменный pechkamiz deganlarga bunimiz uyda o'rtasiga qo'yiladigan pechka bo'ladi. Bunimizni narxi 1 million 800 ming so'm. Bu ham aytib o'tib ketganimizdek kuldoni hamma yo'q bo'ladi. Nima yoqsalaring bo'ladi, o'tin ham, ko'mir ham, tezak ham yoqsalaring bo'laveradi. O'sha bunimizga ham aytib o'tganimizdek bunga ham o'tin, ko'mir hamma yo'q yoqsalaring bo'ladi. Ventilyatorlari qo'shib beriladi. Bunimizni narxi 2 million 100 ming so'm bo'ladi. Доставка si kelishiladigan holda pochta orqali chiqarib beramiz. Kimga mana shunaqa pechkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Cheklanmagan miqdorda bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarni qoldirdik.